iqtisodiyot va moliya vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi viloyat boshqarmasi mutasaddilari tomonidan viloyatimiz tumanlarida aholi bilan sayyor yig'ilish va qabullar o'tkazilyapti ana shunday tadbirlardan biri narpay tumanida tashkil etildi narpay tumanidagi 2 son kasb hunar maktabida tashkil etilgan sayyor qabulga mehnat faxriylari pensiya yoshiga yaqinlashgan kishilar farzandiga nafaqa tayinlashda muammolarga duch kelayotgan ayollar taklif etildi tadbirda iqtisodiyot moliya vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi ijro etuvchi apparat direktori abdulaziz haydarov so'zga chiqib ikki ming yigirma ikkinchi yil yigirma sakkizinchi yanvarda qabul qilingan aholini ijtimoiy himoyaga muhtoj toifalarni moddiy qo'llab quvvatlash tizimini yanada takomillashtirish to'g'risidagi hamda ikki ming yigirma ikkinchi yilning o'n yettinchi fevraldagi nogironligi bo'lgan shaxslarni hamda aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlarini qo'llab quvvatlashning qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi farmonlarning mazmun mohiyati keksalarga pensiya tayinlashda mehnat stajining hisoblanishi kam ta'minlangan oilalarga bolalar nafaqasi yoki moddiy yordamni tayinlashda e'tiborga olinadigan muhim jihatlar to'g'risida ma'lumotlar berdi ta'kidlash joizki pensiya yoshiga yetgan fuqarolarga pensiya tayinlash ularni turli idora va tashkilotlardan mehnat staji bilan bog'liq hujjatlarni to'plash va boshqa ovoragarchiliklar bilan bog'liq muammolarga chek qo'yish maqsad qator qulaylik va imkoniyatlar yaratildi sayyor qabulda fuqarolar pensiya tayinlash tartibi kam ta'minlangan oilalarga bolalar nafaqasi tayinlashning tartib qoidalari moddiy yordam olish va ko'plab masalalarda murojaat qildilar ta'kidlash joizki murojaatlarning aksariyati shu yerning o'zida hal etilib qolganlari ma'lum muddat ichida tuman va viloyat miqyosida hal etilishi tushuntirildi shundan so'ng samarqand shahrida tizimda faoliyat yuritayotgan xodimlar ishtirokida uch avlod uchrashuvi tashkil etildi unda nafaqat samarqand viloyati balki respublikamizning barcha viloyatlarida byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi tizimida faoliyat yuritayotgan yoshlar qatnashdi ular ko'pni ko'rgan katta hayot tajribasiga ega ustozlarining mehnat faoliyati va tajribalarini o'rganib o'zlarini qiziqtirgan savollariga javoblar olishdi kecha mana jizzax viloyatida edik sharof rashidov tumanida bo'ldik u yerdagi o'sha e, mahalla fuqarolar yig'inlari faollari fuqarolarimiz e, mutasaddi tashkilotlar xodimlaridan iborat demak katta sayyor uchrashuv o'tkazildi u sayyor uchrashuvda ko'pgina fuqarolarimizni muammolari tenglandi joyida ko'p masalalar o'zini yechimini topdi bugun bo'lsa samarqand viloyatini demak narpay tumaniga bordik sayyor uchrashuvimiz bordi u yerda ham xuddi shunaqa fuqarolar bilan uchrashib ularni takliflarini e'tirozlarini joyida eshitib hal etib tizimlik masalalarni yechib boryapmiz uch uchrashuvi yakunida mehnat faoliyati davomida kasbdoshlariga o'rnak bo'lib kelayotgan bir guruh yoshlar iqtisodiyot va moliya vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi tomonidan faxriy yorliqlar bilan taqdirlandi